Usmon Ahadovich, vakansiya bo'yicha sizni so'rab kelishdi. Kirsin. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kompaniyangizga ishga kirmoqchi edim. Xo'sh, to'y bola, nima karomatingiz bor? Shu, Alisdan xabarim bor. 7.5 olganman, 8 qilmoqchiman. Bir nechta o'quv markazlarida 4 yil davomida faoliyat olib borganman. Ha, aytgancha, Masterning shaklida o'tkazilgan olimpiadada birinchi o'rinni olganman. Olimpiadada? Albatta. O'ylab ko'rish kerak olimpiadani. Demak, sizda ham imkoniyat bor. Shahrimizda 7-8 noyabr kunlari o'tkaziladigan Master English Academy 2024 olimpiadasida sizlarni ham kutib qolamiz. Xo'sh, to'y bola, nimalar bor yo'qda? 4-7 sinflar o'rtasida spelling bee, 8-10 sinflar o'rtasida olimpiada. To'y bola, bir sovg'a pog'a tashkillamadinglarmi? O'zingiz, himmatingiz. Bo'lmasam, azizlar, 15 million voucher mana mandan. Bizdan bo'lsa, free seat. Oh, kulmaz.